Assalomu alaykum aziz musofirlar, aka-ukalar, opa-singillar. Bugun juda ham chiroyli bir kunga sizlarga shu videorolik qilishga harakat qilyapman. Hatto ko'p chalg'iman. Birinchi uchratga Oxunov TV ga va boshqa blogerlarga katta rahmat aytmoqchiman. Eslaringda bo'lsa, Muslimbek bir qirg'izistonlik ukamizni bir videosini qilib edik. Keraklicha, pashti yetarlicha pullar yig'ildi. Xudo xolasi yaqin o'rtaga nimaga anaqa oila a'zolari davolashga olib ketishadi. Takisha videoni ko'ringlar. Ana Muslimbekni videolari, suratlari tarqab ketdi. Qo'limizni holati mana shu holat. Inshaalloh yordam bersangiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bizni Iymon Ehson fondi kanalini muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-uka opa-singillar, mana bir necha kun oldin Muslimbek ukamizni video qilgan edik. Mana shu ukamizni donor qilishlik va lekin mana shu ukamizni pochkasini almashtirishlik haqida video rolik qilib bir qancha pullar yiqqan edik, sizlarga murojaat qilgan edik. Mana bir qancha akalarimizga ham murojaat qildik. Chet elda yurgan aka-ukalarimiz yordam berdilar. Va lekin bloger akalarga murojaat qildik. Mana shu Muz TV, Ilm Ehson Ilm TV, Nasim Xolov kanalidagi bloger akalarimiz ham qo'yib bizga videolarimizni qo'yib pul yig'ishlik ancha yordam berdi. Yetarli mablag'da pul yig'ilib qoldi, alhamdulillah. Mana shu kunlarda kelishli arafasida turibdi. Mana shu Muslimbekni dadasiga hozir so'z beramiz. Bloger akalarimizga yordam bergan, chet elda vatanda yurgan aka-ukalarimizga o'zini minnatdorchiligini bildirib qoladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar, chet ellarda ishlab yurgan, sovuqlarda va oilalaridan uzoq joylarda ishlab yurgan, qiyinchiliklar bilan pul topib yo halol mehnat qilib va shu mehnatlaridan bizlarni ham Alloh taolo ularni qalblariga solib, bizni shu qiyin kunimizda yordam berib, ular bizlarni o'ylab shu pullaridan bergan birodarlar, Alloh taolo hammalaringizdan rozi bo'lsin. Ehsoninglar alhamdulillah, Alloh qabul qilsin, qiyomat kuni foydalaringizga hujjat qilsin. Rahmat katta hammalaringizga va qolaversa shu bloger akalarimizga ham rahmatimni yetkazib ketaman. Hammalarga Alloh taolaning rahmati bo'lsin, katta rahmat. Ishingizlarda Alloh taolo o'zi rivojini bersin, har doim shunday qilib yordam berib, o'zi yo'linglarda sobit qadam qilib, yaxshi yurishlikni Alloh taolo nasib qilsin, muhtojlarning hojatini chiqarishlikni nasib qilsin. Alloh taolo inshaalloh foydalaringizga hujjat qilsin hammalarni va bizlarga mana 2 haftacha oldin kelib ketgan shu birodarlarimiz, ya'ni Iymon Ehson TV kanali mana yana keldi, alhamdulillah, xabar olishyapti holimizdan, tinmasdan telefonlarda, bir boshqa bir dokument ishlarimizda, har ishlarimizda yordam berib xabar olib turishibdi. Alloh rozi bo'lsin bu Iymon Ehson TV'dan ham. Shu Iymon Ehson TV'ga ham alohida men o'zimni tashakkurnomam bildirmoqchiman. Allohning rahmati bo'lsin. Alloh taolo inshaalloh bu Iymon Ehson TV kanalidagilarga ham katta rahmat, rahmati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aka-uka, opa-singil birodarlar, mana shu ukamizni operatsiya jarayonlarini yo'lga chiqayotganligi va inshaalloh operatsiyadan yaxshi chiqib qoladigan bo'lsa Allohdan so'rab turamiz. Mana shu holatlarni ham sizlarga muntazam ravishda yetkazib boramiz. Bizni kuzatib boring. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Do'stlar, ko'pchilik kommentariyaga yozibdi. Ana behayollar to'g'risida video qilmay qo'ydingiz. Ili harakatingiz bo'ldi, to'xtadimi deb? Yo'q, to'xtamabdi. Endigi videoroliklarim xudo xohlasa mana shu tema haqida bo'ladi. Endi ora-chirada mana shunaqa yordamlar kerak bo'lsa kimgadir o'zimizdan bilib bu yordamlarni qilamiz. Takisto kommentariya qoldiringlar.